Sizga qarab turayman. O'shatasiz bu. Ya arq bunday qilay. Ha. To'ylarga keng. Oh, oh. Oh, quluq bo'lsin. Quluq bo'lsin. 100 yillikni ham mana shunaqa olib kelib kiydirsin. Qanaqa niyatda bo'lsa gapirib ketsin. Endi siz bularni ham duo qilib qo'ying kelganiga. Siz ham duo qilib qo'ying. Qo'sha qaringlar. Yuzga kiringlar. Yuzga kiringlar. Bolalaringiz baxtini ko'ring, nevaralaringiz baxtini ko'ring. Hammalariga bosh bo'linglar. Alloh ya rahmat aka, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.